Opajonlar, onajonlar juda ko'pchilik so'ragan sumayali ko'ylagimiz yana повторно keldi. Buni materialimizni kutayotgan opajonlarimiz juda ko'p edi. Shu ko'ylagimizni ko'ryapsizlar, 60 размер gacha keldi. Mana bu orqa tarafi, mana bu oldi taraflari, qo'llari shunaqa спущенный, juda ham chiroyli qilib bichilgan. Opajonlar, ushbu ko'ylagimizni materiali sumaya, размер 60 gacha ketaveradi. Расцветка shunaqa har xil 5-6 xil расцветка da tikilgan. Mana bu расцветка ni chiroyliligini qaranglar. Bemalol kelib do'konimizdan ushbu ko'ylagimizni katta katta размер larda hayit, ayyom, bayramlarga kiyishga ham xarid qilsanglar bo'ladi. Narxini plyus belgisi orqali bilib olsanglar bo'ladi. Админка larimiz har bitta direktga narxini plyus kommentariyada plyus belgisi qoldirganlar uchun yozib berishadi. O'zinglarni asranglar, kelinglar, hammanglarni kelayotgan ayyomlar bilan.